Chet elda to'ydan keyin yoshlar tark etib uyin, bir oy sayohat o'yin, asal oyi boshlanadi. O'zbeklarda boshqacha, asal oyi bir kecha, so'ng har tong supur ko'cha, sahar oyi boshlanadi. Bechora kelin kuyov tunda uchrashar bir rov, so'ng ko'ngil aynib darrov hashar oyi boshlanadi. Bo'lishar ota ona 6 yilda tur bola, maktabga-yu bog'chaga chopar oyi boshlanadi. Kelak ko'p pul topishi, uy qurib tom yopishi, kamlik qilib chopishi uchar oyi boshlanadi. Qiz yetilgach uzatib, zeb ziynatla kuzatib, sandiqlarni bo'shatib, sochar oyi boshlanadi. Kelin chiqsa beadab ko'chaga tashiydi, xonadon sirini boplab ochar oyi boshlanadi. Bilguncha o'ngu chapni, tushuntira olmay gapni, yig'lab siqtab asabni buzar oyi boshlanadi. U bolangda u g'al, bu bolangda bu g'al. Tinch o'tirish hayoda zahar oyi boshlanadi. O'g'il qizning savdosi, bitmas ekan g'avg'osi, ketga tegib navdosi, kasal oyi boshlanadi. Uylab joylab qutulib, tashvishlarga tutilib, soch oqarib, hol qurib, yashar oyi boshlanadi. O'zi uchun sho'rlik banda yashashni boshlaganda oxirat diyoriga safar oyi boshlanadi. Bu bir eski aqida, bunday yashamoq xato. Hayotning har onini ehtiyot qil marhabo. Berib